بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مفتي حضرتلار عزيز أستاذلار ulug ulamolar, hazratimizning safdoshlari, shogirdlari, bugungi anjumanimizga xush kelibsiz. Mendan oldingi notiqlar ko'p narsani gapirishdi. Men gapni uzoq davom ettirishni xohlamasdan ba'zi bir narsalarni e'lon qilib qo'yishi zarur deb bildim. Bu birinchisi hozirgi kunga, bugungi kunga xursandchiligimizga sababchi bo'lib turgan Mushaf Sharifni bosilishida ishtirok etgan azizlarimizni ko'pchilikni mehnati, ko'pchilikni duosi, ko'pchilikni sa'y harakati bilan amalga oshirilgan ish avvalambor so'raydigan, iltimos qiladiganimiz bu yerda yig'ilgan ulug' ustozlarimizdan ularning haqlariga duo. Keyingi aytmoqchi bo'lgan narsamiz mana bu mushafni nashrida asosiy maqsad qilib olingan ishimiz bu mushafni xalqimizga qulay holatda yetib borishligi, ya'ni narx jihatidan ham, sifat jihatidan ham hammasini jamlashga harakat qildik. Allohning tavfiqi bilan bugungi kunda mana taqdimotni qilib turibmiz. Shu minbardan hozirgi fursatdan foydalanib e'lon qilib qo'ymoqchiman, chunki ertaga mushaf tarqaganda har xil holatlar bo'ladi. Kitobni tarqatish bilan shug'ullanadigan birodarlarimizdan ham iltimoslarimiz bor. Allohning kalomiga xizmat qilish ulug' baxt. Hammamizni shunga muyassar qilsin. Shu fursatdan foydalanib, buni suiiste'mol qilmaslikka, Allohning kalomiga xizmat bo'lsin deb harakat qilishga mayli, xarajatimiz bor. Bir xizmatlarimizga yarashasin olaylik, lekin sun'iy uni qimmatlab ketishiga iloji bo'lsa hammamiz to'sqinlik qilaylik, mehnat qilaylik. Alloh taolo kalomini hurmatidan boshqa qilinayotgan ishlarimiz barakotini bersin. E'lon qilinadigani, bugungi kunda mushafni sotishga tavsiya qilinadigan narxi 31 ming so'm bo'ldi, Allohning tavfiqi bilan. Alhamdulillah, hammasi bu endi Allohning tavfiqi, ulug'larimizni, xususan Hazrat Alloh rahmat qilsin, shu kishini duolarini samaralari deb bilamiz. Bundan keyin ham Alloh taolo nasib qilsa bu xizmatni bardavom bo'lishligiga harakat qilib turibmiz. Alohida Qur'on bosish uchun uskuna, alohida bir bino qilishga harakatimiz bor, duo qilib turasizlar, Alloh muvaffaq qilsin. Bundan tashqari mana biz mushafni bosish jarayonida o'zimiz biz uchun ham birinchi tajriba bo'ldi. Albatta o'sha bizga ruxsat bergan Dorussalom nashriyotini xodimlari bilan maslahatlar qilgan holatda ular bilan tajriba almashgan holatda ish boshladik-ku, lekin ish jarayonida o'ziga yarasha bizga yangilik bo'lgan ishlarga to'qnash keldik. Xususan bu Allohning kalomi bo'lganligi uchun hammamiz bu yerda ustozlarimiz juda yaxshi bilishadi. Bir harf bilan ma'no o'zgarish ehtimoli bo'lganligi uchun biz o'ylagandan ham murakkab, biz o'ylagandan ham mas'uliyat talab qiladigan ish ekan. Allohning tavfiqi bilan mana birinchi bo'lagini amalga oshirdik. Endi bundan keyingi rejamiz hozirgi kunda texnika taraqqiyoti bilan shu Qur'onni bosish jarayonida bir kichkina nuqtasigacha o'zgarish bo'lsa, shuni ko'rsatib beradigan yangi texnologiyalar chiqibdi. Mana bir hafta oldin Xitoyga borib, ko'rgazmada qatnashib keldik. Duo qilib turasizlar, buni ham uskunasini olib kelib o'rnatish rejamiz bor, Alloh xolasa. Inshaalloh bu qilinadigan ishlarni Alloh taolo o'zining kalomini xizmati uchun bo'ladigan ishlar qatorida qilsin. Oxiratda tarozi bosadigan ishlardan bo'lishligini o'zi ta'minlasin. Zurriyotlarimizdan ham dinga, shariatga, o'zining kalomiga xizmat qiladigan solih va solihalarni bardavom aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.